Akalar, showroomdagi mashinalarni mana birma-bir ko'rsatib o'taman. Videoda o'tkazib yubormanglar oxirigacha. Sizlarga keraklingiz chiqib qoladi. Xudo xolasa mana Sarento'ning shaybali varianti. Shunaqa qimmat diskga yaxshi balonlar qo'yib qo'yilgan Nexen 20 lik. Mana sidina eshikni ochsanglar, orqaga jiladi. $44,200 bu yerda Tucson avtomobilimiz bor. Santa Fe'dan yana bitta bor. Bu 21 22 ham olib kelib qo'ydik. Tana holatda qora. 2023 varianti bor Sarento'da. 31,5 mingga, bunisi 29,5 ming. Mana shu K5 mana xudo xolasa Samarqandga dastavka qilib beryapmiz. Ertalab yo'lga chiqib ketiladi. Kecha e'longa qo'ygandik. K5'imiz bor mana Lupa farali. Buni ham tez orada e'loni chiqadi $20,000 ga. Camry 32,500. Mana haqiqiy legendarniy mashina. Yurishi bo'yicha chempion, buzilmaslik. O'zi bizda mashinalar xudo xolasa hammasi O'zbekistondagi eng ishonchli avtomobillardan. Mana havalam 10 ming yurgan. Diskalari bor. Chiroyli mashinaga polni $2,000 ga yaqin sarf xarajat qilingan. Tonirovka, parok, yaxshi diska balonlarda. M6 mana $17,200 ga. Bu ham 25, bu ham 25 havallarimiz. Sarento. Mashina ichkarida yo'q narxga qo'ydik, olgan odam maza qilib haydaydi. Bunisi lyukli pozitsiyasi. Ikkita cheri arizo bor. Bu Elantra bor edi, xudo xolasa so'xga ketgandek bo'lib turibdi, nasib bo'lsa. Bundan tashqari yana bitta Sarento'ning shaybasizi bor. Bunga ham telefon qila olasizlar, narxi qiruvdi pastida. Keyin K8 tinig'ini olib kelib qo'yganmiz. Yangiliklar bor yana garajda ham. Kelsanglar doimgidek gap, o'zingizlar mashinalarni olib qolib chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bartram bor yoki o'zingizlarda avtomobil bo'lsa ham naqd pul asosida sotib olamiz. Kanalimizga birinchi marta ko'rayotganlar a'zo bo'linglar, like bosib qo'ysanglar xursand bo'lamiz. K5'imiz xudo xolasa mana Samarqand ko'chalarida ertaga.